Türer joyimiz zudlik bilan sotiladi. Türkül tuman Kak merkezinde bo'ladi. İnşallah menden çala obzor bo'ladi. Sizlardan krasavchina like bo'ladi. Yine yo'lni bo'yi bo'ladi. Toza asfaltlangan, zo'r lokasiyada joylashgan. Bahasam bir shikolat baha bo'ladi. Xudo xolasa Türkül tuman Lenin ko'chana kelib burilasiz. Endi pamyatnik bor. Aldingiz bog'yap yana. Endi toza Mambo burgerni toza filial ochildi. Shuni Lenin ko'changa burilgan yerda, chapa burilgan yerda uglovoy joyini. Shahar merkezinde bo'ladi. Baxasan bir shikolat bo'ladi. Dokument 100% toza. Suvdan, svetdan, gazdan umuman yo'q. Belada bilasam shahar merkezi bellayina. Divizion 90 milyon yerlar. Xudo xolasa bir de yashab turib, men Allohdan endi chiroyli bir kafe chatib qo'ysanglar ham xudo xolasa bir de tadbirkorchilik qilsam bo'ladi. Chunki 50 katta xabar. Divizion umuman 90 milyon bir de. Hamma geçtiğim biri nera chiqadi? Shu yapni bo'yna alamoqqa chiqadi. Bundan masjidda ovozi kelib turadi. Azon ovozi inshaalloh. Gap bu shunga shahar markazida bo'ladi. Xudo xolasa chaqirib obzor qilib beraman. Yashalib o'tirgan joy bo'ladi. Xo'p, bu yana ishga ochilgan. Xo'p, beni bir kichkina kafe ham moslashtirganlar yine ishga ochilgan yo'l tarafidan bir joyni ishga ochilgan yine. Kim olib turib, yine remontlar, pul remontlar, noto'g'ri patologlar ishlanib, hamma döşeklari bilan, shu durishi bilan sotiladi, hamma narsasi bilan. Kelib yashab ketaverasiz, xudo xolasa bir de. Xo'p, men tandiram qo'yganlar, bir de somsa bir shasik pashlan qo'ysanglar ketadi. Chunki divizion to'xtamida ara-qarakda bank qilish, katta universitet bo'ldi, chunki talabalar ham bor edi. Fasad chal ishlangan yana, gap bu shunkan fasadini. Sürekli Mekkem joyimizni, sürekli sağlam bir gap bilan aytganda, hali yana bir asrdan ham ziyod turadi buni. Chaylaqa rishotkalar ishlangan. Joyima qo'shni oldi, ustidan toza sinko bu listdan shifrlangan usti. Yomg'ir o'tmaydi, yani ko'na nadan emas. Shifrdan emas. Kirganimizda chap tarafda bismillah Aristonni bayna hamma narsa tayyor shunday qoladi, xudo xolasa. Gap bu shunga nasib. Endi gaz ichotchki, otopnilar o'tgan, polni giravashda umaniki bayna. Hoppa. Polni remont bo'lgan joyimiz, xonalari Kaçyol yaksanglar dalan bir issiqqina bo'ladi dalazingiz. Xo'p, bismillah, o'ng tarafdan yana gilamlari bilan hamma narsasi bilan qoladi, xudo xolasa kelib yashab ketaverasiz pulni. Sotib olasiz yana. Noto'g'rilar ishlangan, oboylar bosilgan. Bir qat joyi. Xo'p, bu tarafda yana bir qat joy bo'ladi, xudo xolasa. Hammasi otopni o'tib, noto'g'ri ishlanib, döşelib turibdi joy. Tayyor turibdi, xudo xolasa. Bosib beradim yeri. 2 kat bo'ldi. Endi bu yerda 3-katı yana bir katı ko'chadan ochilgan. Ya'ni 4 kat bo'ladi. Endi bu yerda ko'chadan ochilgan hozir kafega moslashgan. Meni beklab bersangiz, shunda bir chiroyli bir stolovchka qo'ysangiz ham bo'ladi. Uytni kafe bo'ladi. 4 kat. Endi yana o'ng tarafda yana bir 5-katida. Hamma yer noto'g'ri ishlanib, oboy bosib, joyra sotatmiz, kelib yashab o'tiraverasiz, xudo xolasa. Endi yana bir kat yana. Noto'g'ri ishlanib, aytganimdek, gilamlar döşelib, oboylar bosilib turibdi, xudo xolasa. Hamma yer tayyor turibdi. Qoidani o'zida ko'rib 1, 2, endi 3, 4, 5, 6 kat bor ekan. Qoidani o'zida. Xo'p. Endi bundan yana charog'i bo'ladi. Endi spachasi bayna gap bu shunkas. Xudo xolasa. Döşab o'tiraverasiz. Bir ham noto'g'ri ishlanib turibdi, chiroyli bo'lib. Xo'p, ben tarafına kelsak, beni kuxniya moslashtirganlar. Menina kuxni bo'ladi. Mana. Endi kim olsangiz, ana moslashtirib olaveradi. Xolasangiz kuxni bakatasiz, xolasangiz bu yerdan kuxniya mos yer bayni. Beni kuxni remontlab bersangiz, kuxni bani tuvak ishlatsangiz bo'ladi. Oranda hojatxonalari dokumenti 5 sotikdan sal ziyodroq bo'ladi. Dokumenti 100% toza. Natursa sanaverasiz pulni, xudo xolasa. Kim olaman desam, chalak bosib yaqinlansa tashlab qo'yasiz. Xo'p, bo'lmas bu joyni o'zi zo'r ekan. Lokasiya shikantida joylashgan. Hamma ham ma'qul keladi, xudo xolasa. Bahasini qiziqadi bo'lsa, bahasi $95,000 aytilib turibdi. Va aytilgan bahasi atalmini qaytib kelishib beradi. To'g'ri $95,000 Toshkentdan joy beradi, Yevropadan joy beradi, Turkiyadan joy beradi emas. Bu 4 yil bu markazda joylashgan. Nodijini yashasangiz ham ketadi masalan. Shunday. Bu 4 yildan yer bu. 4 yilni o'zi go'zal, adı go'zal, diviziyona ishlasangiz ketaveradi. Xo'p, yana bir akva tashab qo'yibdilar ichini. Kichkina hojatxona, boniya moslashtirib qo'yibdilar. Yana boniyalar ishlab turibdi. Mana shunda akvada tashab, endi oladi odam ben buni olib tashlaydi bundan. Arenda boniya tuvalsetadi. Yana chiroyli lokasiyada joylashgan. Endi xudo xolasa olaman adam kelishib pastdan o'mirni qoldirmay bemalol kelishib olaverasizlar. Chunki divizion to'xtamaydi bu yerda. Endi kommentda kim yozadi masalan $95,000 ham bo'larmi?
Yani Toshkentdan joy beradi, Yevropadan joy beradi dedi. Yo'q. Endi bu odi bilan, o'zi bilan, lokatsiyasi bilan bu. Masalan, lokatsiyasi ham Zo'rada joylashgan. Lenin ko'chasida, divizion to'xtamida yer ber. Mana. Men mana bu yerga geçim bilan odam bo'ladi bu yerga. Уже boshlanadi bir zamondan keyin. Aytganimdek, men kichkina uyitni bir stolovach kafe safiyati somsa ishlatib qo'ysam, masalan, yetadi. Prosta egasi plazar, boshqa bizneslari bor. Shuning uchun sotacak bu joyni. Kim olaman desam, xudo xolasa, bir yaxshi inson olsin, to'yasin, yaxshi kun bo'lsin, xudo xolasa, maza qilib yashasin. 4 tuman Lenin ko'cha markazida bo'ladi bu yerlar. Mana, eldan katta zo'r yerda joylashgan, xudo xolasa, divizion to'xtamaydi. Bemalol pulni sanaverasiz, notariusda xudo xolasa, dakim 100% azo bo'ladi. Bemalol bosib berasiz, like bosib yaqinlaringizga tashab qo'yasizlar, inshaalloh tayyor joy so'rab bergan. Kelib bemalol ko'raverasiz joyimizni, xudo xolasa.